Ushbu o'rindiqda bolalar o'ynashi mumkin edi, lekin afsuski unday bo'lmadi. Gap shundaki, Yakkabog' tumanidagi 31-chi davlat maktabgacha ta'lim tashkiloti yangidan qurib foydalanishga topshirildi-yu, qisqa vaqt ichida yopildi. Chunki binoning ichki qismida katta-katta yoriqlar paydo bo'ldi. Bog'chani qurishda yer noto'g'ri tanlangan. Yer noto'g'ri deb xudoni zorini qilganman. Mahalla oqsoqoli deysmash, qora suvli kayvonlari bor. Ana shu kishilarga aytganman. Endi nima bo'lyapti hozir? Endi mana bog'chaning ahvoli. To'liq 6 oy ishlab bergan joq bog'cha aka. Yo, mahallamiz raisi bila turib, mana shu yerdan bog'cha qurdirdi. Hozir nevaralarimiz uyda yotibdi. Bog'chaga berilganimiz yo'q. Ishlamasa mana yopilib o'tir. Qancha xarajat ketgan bunga? Hech kim hamma qo'rqatdi buni bog'chaga yorilyapti degandan keyin berishdan. Bolalar bir falokat bo'lishi mumkin. Muammoni o'rganish davomida yana bir jihat bizning e'tiborimizni tortdi. Ma'lum bo'lishicha, bog'cha hududiga 2 metr yaqinlikda qora suv zovuri joylashgan. Fuqarolarning so'zlariga ko'ra, zovurda to'planib turgan suv bog'chaga sizib kirishi mumkin va buning oqibatida turli ko'ngilsiz voqealar yuzaga kelishi mumkin. Shu o'rinda haqli savol tug'iladi. Hududda bog'cha qurilguncha quruvchilar bu yerdagi zovurni ko'rmaganmi? Ha, bizi bolalarimiz bog'chaga bora olmayapti. Biz ishga chiqamiz, boshqa joyga chiqamiz, ular qarovsiz qolib ketyapti. Hozir quruvchilar murojaatiga ko'ra suv qaytishi mumkin, chunki pol chukishi mumkin, shunga to'xtatilib turibdi deyapti. Bu unday bo'layotgan bo'lsa, yo bog'chani boshqa joyga ko'chirish kerakmi? Mazkur bog'chani qurgan quruvchining ta'kidlashicha, binoning ichki qismiga suv sizib kirishi natijasida devorlar yorilgan. Haqiqatdan bog'cha zavur yaqiniga qurilgan. Bunda mani aybim yo'q. Menga berilgan joydan qurganmiz, ko'rsatilgan joydan. Biz 2023 yil noyabr oyida qayta ta'mirlab, usliniya qilib, tayidan kuchaytirish ishlari qilib, chukmaydigan qilib berganmiz. Lekin hozirgacha bilmadim nima uchun ochilmayapti, unisiga men xabarim yo'q. Biz mas'ul shaxsdan bog'chaning faoliyati qachon yo'lga qo'yilishi haqida ham so'radik. 2024 yil mart oyida bog'cha o'z faoliyatini boshlaydi. Mana shu asosan shu devorni yorilish sababi chiqindi suv hovuzini to'lishiga sabab bo'lgan. Mana shu ko'rsatmaga asosan bizlar hozir nazoratni olib boramiz, o'z vaqtida tozalashlarni amalga oshiramiz. Bundan keyin bunaqa holatlar kelib chiqmaydi. Shu o'rinda haqli savol, zovur yaqinida qurilgan yangi bog'chaga yana suv sizib kirmasligiga kafolat bormi? Tegishli tashkilotlar qurilishdan avval nega shu kabi muammolarga e'tibor qaratmagan? O'ylaymizki, ushbu lavhadan so'ng yuqori turuvchi mutasaddilar bu jihatlarga e'tibor qaratadi va biz bu masalani ham o'z nazoratimizga olamiz.